Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqda Darakchi.uz YouTube kanalida juda ham muhim bo'lgan yana bitta video chiqdi. Bu ham o'zi marhum san'atkor ustoz Jalol Jo'rayevning eng yaqin do'stlaridan biri bo'lgan inson chiqib guvohlik berdi. Guvohlik berganda ham barcha voqealarga mana oydinlik kiritdi. Hech qanaqangiz shubha qolmadi. Asosiy guvoh odam o'zi shu inson ekanlar. Birinchi bo'lib o'sha Jalol Jo'rayev va Botirjon Qodirov onalari Zulxumor opani uchrashgan joylarigacha bu hammasi o'sha Tojikistonda bo'lgan ekan, Qo'rg'ontepa degan joyda. Judayam o'sha paytda ham sher aka judayam mashhur bo'lgan paytlari ekan. O'shanda uchrashib qolishganda, qanaqa uchrashgan, konsertda chiqib Zulxumor opa raqqosalik qilganda ham endi shunaqa bir unaqa tengsiz raqqosa edi deb hozir ta'riflashdi. Endi u insonlar yolg'on gapirmaydi, chunki o'zi 70 dan oshib 80 ga ketayotgan insonlar yolg'on gapirmaydi, hammasiga o'zi guvoh bo'lgan ekan. Sher aka rostdan ham shu qizni yaxshi ko'rib qolganini, shunga uylanmoqchi bo'lganini hammasini ochiq oydin aytdi. U qizga uylanmasdan oldin ham birinchi xotinlaridan ham farzand bo'lgan ekan, lekin ayrim sabablarga ko'ra o'sha nobud bo'lib, orada keyin farzand bo'lmay ketgani uchun o'sha farzandsiz bo'lib yurgan paytlarida shu uchrashib qolishgan. Bo'ladi-yu, san'atkor inson misol uchun bu Zulxumor opa ham san'atkor, bir-birini yoqtirib qolgan. Lekin ZAGSdan o'taman degan paytda Zulxumor opa slishkim yosh bo'lgan ekan. 9 yoki 10 sinf maktab o'quvchisi yosh bo'lgan ekan. Shu sababli u paytda ZAGSdan o'tkazilmagan. Keyin nikoh o'qitilgan. Ba'zi nikoh o'qigan qori domlani ham otlariga chaqirib berdi. Halim Qori degan kishini oborib, o'shanda ham begona odam bilan oborishmagan ekan. Qarang, begona odam bilan oborishmagan ekan. U shu Jalol Jo'rayev o'zlarini Haytvoy degan jiyanlari bo'lgan ekan. O'sha jiyanlari bilan mana shu Zulxumor opaning onasini uylarida nikoh o'qitilgan ekan. Mana tirik guvoh guvohlik berib turibdi. Ya'ni o'sha DNK xulosasi bor, mana qarang. Boshqa narsalar bor, rasmlar bor. Shuncha butun O'zbekiston, hozir butun muxlislar hammasi, dazi oldin Shohjahonning muxlislari bo'lgan muxlislar ham hozir uni yomon ko'rib qolib, mana Botir Qodirovga yon berib, yon bostirib, chunki haqiqat shu tomonda. Endi sud xulosasi qanday bo'lishidan qat'iy nazar, baribir Botir Qodirov Jalol Jo'rayevni o'g'li bo'lib qoladigan bo'ldi. Chunki xalqa, butun muxlislar, hamma shuncha guvohlar, yana qancha isbot kerak, yana qancha, faqat o'sha qonundan shu biologik otasi deb tan olinsin degan o'sha nima qoldi, xulosa qoldi xolos. Endi u ham bo'ladi, xudo xolosa. Endi guvohlik berganlardan yana ammalari bo'lar ekan. Ammalari jurnalist Jalol Jo'rayev o'sha yaqin o'sha singillarini, qizlarini, u inson ham chiqib guvohlik berdi. Juda ko'plab, mana qarang, ZAGSdagi insonlar guvohlik berdi. Endi yana bir asosiy guvohlardan bittasi ustoz san'atkor O'zbekiston xalq artisti Erkin aka Komilov o'zlari bilan ko'rib, o'sha gaplashganlar, Jalol Jo'rayev bilan bitta kvartiralarda turishgan ekan, jizitalarda yashashgan ekan. Qarang, Zulxumor opani ko'rib, o'sha gaplashgan ekanlar. O'sha konsertni ko'rib tanishib qolishgan, keyin yana bir ko'rishganda qarasalar, homilador ekanlar. Homiladormisan deb so'rasalar, endi yaqin tanish bo'lib qolgandan keyin so'rashga haddi sig'adi. Ha, men Jalol Jo'rayevdan homiladorman deb aytgan ekan. Endi u farzand tug'ilganda rosa katta bayramlar bo'lgan ekan. Botir Qodirov tug'ilganda 81-yil ekanmi? Bu yerda o'sha butun tan olib, butun katta bayram qilib,
xursandchilik bo'lib Botir Qodirov shu chaqaloqligida qo'lida ko'tarib Shiral Jo'rayev bilan birga bo'lgan do'sti gapi bu gaplar hammasi. Endi hurmatli azizlar, shunaqa bo'lgandan keyin tan olmay nima endi bu misol uchun barcha haqiqatni gapirib berdi shu odam. Gapirmagan haqiqat qolmadi. Shu jumladan Shohjahon Jo'rayev haqida juda ko'plab mana shunaqa nimalarga aralashgani, o'zi shu xarakterida qizg'anchiqlik juda ham kuchliligini bir qarasang chiqib, "Men narsamga hech kim tegmasin, men buni hech kim kiymasin" deb o'sha paypoqlargacha ko'rsatganini, o'sha Dilfuza Ismoilovani haqorat qilib, undan keyin yana kechirim so'rab chiqqanini, butun hammasini aytib berdi shu inson. Menimcha aytilmagan gap, aytilmagan sir qolmadi. Lekin yana bitta narsani ta'kidlash kerak, haqiqatda ham mana shu odam Shiral Jo'rayev eng yaqin do'stlaridan biri takrorlab turibdi, Zohirshoh Jo'rayev haqida juda zo'r gap gapiradi. Haqiqatdan ham otasini duosini olgan zo'r yigit, mana shunday yigit. Unga hech qanaqangi e'tiroz yo'q deb gapirib chiqdi shu odam. Shohjahon Jo'rayev mendan qo'rqadi, menga ro'para kelishdan, chunki men butun ular bilmagan narsalarni bilaman deb gapirdilar. Mana azizlar, endi hozir men o'ylaymanki, butun xalq shu Botir Qodirov tomon bo'lib turganda, menimcha bitta o'zini gapi qayoqqa borardi. Baribir qo'shiqlarni ham ruxsat berishadi, baribir aytishadi, balki vaqt kelib yarashishadi. Endi yarashishdan boshqa chora yo'q, chora yo'q. Bu ham ozmi ko'pmi Shohjahon ham ijod qilgan qo'shiqlari bor, yana ham shu san'at olamida qolaman, yana ham shu otam yo'lini davom ettiraman desa, baribir kechirim so'rab chiqishi kerak, shart. Shu kibr otidan tushishi kerak. Endi chunki xalq ham shuni kutadi, muxlislari ham o'ziga qaytadi. Shundan boshqa iloji yo'q. Agar Botir Qodirov bilan uchalovi bitta konsert bersa, voy azizlar, bu neytral, bu negativ gaplar hammasi esdan chiqib ketadi. Hammasi esdan chiqib ketadi. Hurmatli azizlar, Shohjahon Jo'rayevga murojaat qilaylik. Yarashsin, kechirim so'rab chiqsin, chunki egilgan boshni qilich kesmaydi. Hech kim e'tiroz qilmaydi, shu bir og'iz chiqib Botirjon Qodirovdan mana shuncha farishtadek ayol o'sha onalarini haqorat qilgani uchun Botirjon Qodirovdan kechirim so'rasin. Botirjon Qodirov o'zidan kechirim so'rasin. Xalqdan shunaqa gaplar bo'lib ketishiga meni ham sababchi bo'ldim deb. Xalq ham kechiradi, Botirjon Qodirov ham kechiradi, hamma kechiradi. Bular hammasi o'zaro axil inoq bo'lib biz qo'shiqlarni mazza qilib eshitaylik. Shunga qo'shilganlar